Алиса, заводи машину. Сам заводи, это джентра. Ailelerinin huzuru geçişi yanına sabah bol yaptı da böyleyiz. Ay olan tohum yiyelim. Yalan ayak yaş ligim. Ey, sen erin men ma'ku bilan? Ha, qayerda yotib qoldingiz mashnaqa, ha? Kechalar mashnaqa qilib yurasiz. Mana piyo. Valla, valla. Salom yaxshi qiz. Bu tepada nima gaplar? Tepada hech gap yo'q. Atrofda nima gaplar? Hozir hamma gap pastda-yu. Ay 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 Sen nemanga qarayapsan? Ha sizga qaramadim. Qarading. Qaramadim. Qara olsan u. O qaramadim deyapman u. Bo'pti yaqinroqki. Hop. Bitta o'zingmisan? Bitta o'zimman. O'tir mashinaga. Hop. Sanikiga yoki manikiga? Sanikiga bo'la qolsa. Bo'pti.
ki ketti. Nashut baroye ishqim baroye in divana. Lekin 98 lar bir bo'lib turibdi. Shu darajada kuch bo'lib ketdi-ki 98 lar. Iloji yo'q ularni yilini ko'ylagi yozdirib kiyib yurishga majbur bo'lyapmiz. 98 ga yetashib qo'yamiz. Boy do'st qarz ko'taradi. Mard do'st gap ko'taradi. Baquvvat do'st tosh ko'taradi. Chin do'st hammasini ko'taradi. Quddusan kabi. Jigar. Assalomu alaykum.